Assalomu alaykum, qadrli futbol muxlislari, har doimgidek qora ajdarho eng tezkor futbol xabarlar bilan mavzuni boshlaydi. U20 jahon chempionati Isroil yoshlar terma jamoasi bosh murabbiyi Ofir Xayim U20 jahon chempionati doirasida O'zbekistonga qarshi o'yin oldidan o'z fikrlari bilan o'rtoqlashdi. O'zbekiston odatda 5 nafar himoyachi bilan harakat qiladigan jamoa hisoblanadi va avvalgi raqiblarimizdan farq qiladi. Biz ularga qarshi taktik tayyorgarlik ko'rishimiz lozim. O'zbekiston Osiyo chempioni sanaladi. Ular kuchli jamoa va bo'lajak bahs qiyin o'tishi tabiiy. G'alaba qozonish uchun bor imkoniyatimizni ishga solamiz. Bizni 1-0 hisobdagi g'alaba ham qoniqtiradi, dedi 48 yoshli mutaxassis. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston Isroil o'rtasidagi 1-8 final uchrashuvi Toshkent vaqti bilan 31 mayga o'tar kechasi 2:00 da UzReport telekanalida boshlanadi. O'zbekiston Isroilga qarshi to'liq oq libosda o'ynaydi. O'zbekiston yoshlar terma jamoasi U20 jahon chempionatining nimchorak finalida Isroilga qarshi o'yin o'tkazadi. Uchrashuvda futbolchilarimiz to'liq oq libosda, darvozabonimiz esa to'q sariq libosda harakatlanadi. Mazkur bahsda bosh hakam sifatida Falcon Yail Argentina ishlaydi. Unga qanotlarda hamyurtlari Del Yeso Maximiliano va Rodriguez Facundo yordam beradi. 4-chi rasmiy hakam vazifasi esa Lopes Castellanosga Gvatemalalik hakamga ishonib topshirilgan. Eslatib o'tamiz, yana bir bor uchrashuv 30 maydan 31 mayga o'tar kechasi Toshkent vaqti bilan soat 2:00 da start oladi. Agar siz Rossiya Moskva shahrida bo'lsangiz, uchrashuv tungi 12:00 da boshlanadi. Eng tezkor xabarlarni qora ajdarhoda kuzating. Yoshlarimizni g'alabasi uchun like tugmachasini bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Biz yana gaplashamiz. Salomat bo'ling.